Farg'ona. Qanday mo'jizakor ko'kda yulduzlar. Tasodifni qarangki, lo'li qizi Feodosiyani go'yo rus bo'linmasi yo'ldan topib olish kerak bo'lganidek, o'z qavmidan adashib qoladi. Qizcha o'sib bo'yi yetgandan so'ng, batalyon vrachiga turmushga chiqadi. 1886-yilning 19-avgustida ana shu oilaning o'g'li Aleksandr Volkov tug'iladi. Farg'ona chorlaydi yam yashil vodiy. Tog'lar jomlarining jarangi billur. Qush kabi uchadi sirli samoviy qishloqlar qo'l ochib duolar qilur. Taqdir shamollari iste'dodli musavvirning Osiyo tog'larining muzli cho'qqilaridan Boltiq dengizining qirg'oqlari tomon uchirib ketdi. Mixail Vrubelning ijodi Aleksandr Volkovni rassom sifatida shakllanishiga katta ta'sir qilgan. Biroq Farg'onaga muhabbat o'ti uning yuragida nafaqat so'nmadi, balki yangi, betimsol ranglarda lovulladi. Aleksandrning she'rlari esa tasviriy san'atning aks sadosi sifatida yangradi. Тын-тын-тын-тын-тын-тын, от утар-дутара чевичейки клин, звился точно кречет к серой бедоне, перекрытый пещет в пыльной синеве. Ах, моя услада, слада спелых... Тынгыр-тынгыр, тынгыр-тынгыр, күйлейді дутар, башта доппы дон, сайрар бедона, тарала бедот, тупрах кочеда яңрайды байот, ширын ковыллар тылны ярады, Yorning sog'inchi dilni yoradi. Do'st, dapa-dapa-dap, dapa-dapa-dap, arava g'inshir yo'lda lapanglab, bo'yrashtirlar, qaro ko'zlar gul, aylanib o'ynar, dilni qilur kul. Nog'ora tovushi taka-taka-tap, doira bo'lar jo'r,
dapa-dapa-dap. Dost, taka-taka-tum, taka-taka-tum. Otxonada cho'g, chilimda tutun. Yanoqlar yashnar misli qo'sh anor. Barmoqlar titrab, yeng ichra yonar. Yorning sog'inchi, xushbo'yli qovun. Katta tobog'da, taka-taka-tum. Dost. Aleksandr Volkovning rang tasvir asarlari yaqqol ko'zga tashlanuvchi. Hayotning u tasvirlagan har qaysi lavhasi o'z zamiriga abadiylikni qamrab olgan. Volkovning rang tasvir suratlari va she'riyatiga ilhom bag'ishlagan omil u tug'ilgan yurt zaminida yashayotgan xalq hayotidir. Shuning uchun rassom asarlariga qaraganingda ko'k nurning dehqonning qadoq qo'lidagi piyoladan qanday taralayotganini ko'rasan.
musavvir avtoportreti. Hammaga hamisha yuragi ochiq. Bu ochiqlik olis ajdodlar va kelgusi avlodlarga ham daxldor. Скрипы арбы на извилистых улицах, стадо варанов под арбами крутится, пыль и шелка бухары. Игры-бугры йолларда, аравалар гыкыллар, аравалар остыда, суров койлар гымырлар, чанги хам, ипаги хам наяб бухара. Доппли балакайлар, игнеларыда хурджун, Cho'ponlar qiyqiradi. Eshaklar hangrar uzun. Changi ham, ipagi ham noyob Buxoro. Gavjum choyxonalarda jaranglar piyolalar. O'rlaydi chilim tutun. Chang havoda yonalab. Changi ham, ipagi ham noyob Buxoro. Devorlarning ortida qiqirlashadi qizlar. Paxsalar yorug'idan ko'rinar qirmiz yuzlar. Changi ham, ipagi ham noyob Buxoro. Keksalar she'r o'qiydi. Qo'l yozma varog'idan Qur'onning oyatlari taralar dudog'idan. Changi ham, ipagi ham noyob Buxoro. Hayot go'zal. U yaratganning kashfiyotidir. Biroq ushbu go'zal va shafqatsiz dunyoda hech narsa mangu emas.
yol yursen, zingni kumga ko'mar cho'l. Cho'llarda orqaga aslo yo'qdir yo'l. Faqat cheksiz samodagi yulduzlar aro tortilgan, ko'rinmas torlarga tegib o'tgan chinakam ijodgina kelajak avlodlarga qaytadi va yer yuzida yashayveradi, yashayveradi. Usta Aleksandr Volkov betakror umri davomida yaratgan barcha asarlar haqida ham shak-shubhasiz shunday gapirish mumkin.